Yo'q, menga bunaqa savol bermang. Men bu savolingizga javob ham bermayman. Hammada bo'lmaydi bu narsa. Siz hamma uchun javob bermang. Mayli, endi ular yomon ko'radimi, yaxshi ko'radimi, bu ularning shaxsiy ishi. Jurnalist bu avvalambor o'sha madaniyatni targ'ib qiluvchi inson va agarda hozir ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, men adabiy sof tilda gaplashyapman. Siz baribir o'sha Toshkent shevasiga yo'l qo'yyapsiz. Misol uchun men agarda shunaqa intervyu olsam, mana bu intervyum uchun menga ikki baho qo'yishardi va mani o'sha televideniyadan chetlatishardi. Siz xafa bo'lmaysiz, men ochiqchasiga gapirishga odatlanganman. To'g'risini aytaman, nima deydi? Vaqt o'tgandan keyin o'zini hurmat qiladigan inson o'zini vaqtini ham hurmat qiladi-da. Mana bugun siz bilan ketqizgan vaqtim uchun men to'g'risi qaysidir ma'noda achindim, chunki shunchaki ko'chada o'tib ketayotgan odam ham menga hozir siz bergan savollarni berishi mumkin-da. Lekin siz jurnalistsiz. To'g'rimi? Siz aynan jurnalistlikka da'vogar insonsiz. Nima deydi? Madaniyatli inson, o'qimishli inson, ziyoli inson ajralib turadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Xudo xolisa televideniyaga chaqiramiz endi sizni. Televideniya deyilmaydi, televideniya deyiladi. Birinchi navbatda yo'q, televideniya deb noto'g'ri aytasiz. Televideniya so'zga to'g'ri urg'u qo'yishni o'rganing. Televideniya. Jurnalist inson xato qilishga haqqi yo'q. Siz shunaqa gapirishingiz kerakki, sizni gapirayotgan nutqingiz boshqalarga o'rnak bo'lishi kerak. Televideniya degan narsa yo'q, televideniya bor. Xo'p. Shu. Assalomu alaykum, Nilufar opa. Yaxshimisiz? Vaalaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ro'za Ramazoningiz oyingiz muborak bo'lsin. Baraka bo'lsin, rahmat. Keling, yoshligingiz haqingizda qisqacha gapirib bersangiz. Menda yoshligimda xuddi hozirgidek juda ham bir jiddiy qiz bo'lganman. Har doim nima deydi, o'ta mas'uliyatli edim. Va shu bilan birgalikda juda ham bir faol bo'lganman. O'sha bog'cha hayotini oladigan bo'lsak, maktab hayotini oladigan bo'lsak, nafaqat o'sha o'quv jarayonida, balki o'sha maktabni ijtimoiy madaniy hayotida ham juda faol ishtirok etar edim. Doimo qanaqadir bir tadbirlar bo'lsa, konsertlar bo'lsa, o'sha boshlovchilik vazifasi meni zimmamga yuklatilar edi. Va qanaqadir bir yangi g'oyalar, yangi bir tashabbuslar bilan doim chiqardim. Lekin o'zim juda bir nima deydi, soddagini, sochlarim uzun qiz bo'lganman va nima deydi, o'sha payt endi maktab davrida ayniqsa o'sha birinchi muhabbat deganlaridek o'sha qizlarning ketidan yigitlar yurishi bo'lsa, men endi sal ko'rimsizgina qiz bo'lganligim uchun meni unchalik nima deydi, xush ko'radi ko'ruvchilari topilmasdi. Men a'lo baholarga o'qiganim uchun o'sha hammaga ko'chirishga berardim. Shuning uchun ham men bilan yaxshilab hamma do'st bo'lish kerakligini bilardi. Shuning uchun men bilan hamma yaxshi munosabatda bo'lardi. Maktabda necha baholarda o'qigansiz? A'lo baholarga o'qiganman. Endi baribir kattaroq sinflarda bo'lgan, ozgina endi kattaroq bo'lgandan keyin ancha odam o'qishdan nima qiladi-yu, biroz ha-ha, nima deydi, boshqa narsalar uni hayotida muhimroq hisoblanadi. Shuning uchun ham endi kattaroq sinflarda o'sha to'r baholar bo'lgan. U ham unchalik ham o'sha muhim, endi muhim qaysi ma'noda kim, ya'ni o'sha men keyinchalik o'sha oliygohga kirishimga kerak bo'lgan fanlardan, masalan, misol uchun biologiya fanidan yoki bo'lmasa chizmachilikdan, mana shu fanlardan to'r baho olar edim. Ota-onalaringiz va do'stlaringiz, qarindoshlaringiz san'atga kirishga sizga qarshilik qilishmagan? Yani to'g'risini aytaman, bizning oilamizda san'atkorlar bo'lmagan, ijodkorlar. Meni onam shifokor, adam huquqshunos bo'lganlar, lekin adam yoshligimizda o'tib ketganlar. Va men yoshligimdan aynan o'zimni o'sha televizorda ko'rardim. Payti kelib o'sha televizor orqali chiqaman degan bir orzuim bo'lardi. Va mana orzuimga erishdim va televideniyaga borishimga onam qarshilik qilmaganlaru, lekin baribir o'sha san'at olamiga, ya'ni kimcha shou biznes deb ataladi. Keyinchalik mana shu sohaga qiziqishni boshlaganimda ozgina endi baribir bo'lgan ularda ham xavotir, chunki endi baribir qiz bola, asosiy maqsad o'sha qiz bolani yaxshi joyiga uzatish bo'ladi, ota-onani niyati maqsadi. Shuning uchun ham ozgina xavotir bo'lgani, lekin baribir keyinchalik bu xavotirlar o'rinsiz ekanligini ular ham anglab yetishgan. Qaysi o'qishni bitirgansiz? Men O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetini, ingliz tili filologiyasi fakultetini bitirganman. Eshitishingiz bo'yicha 5ta tilni bilarkan. Ha, yo'q, yo'q, bu yog'ini endi sizga ancha nima deydi, qo'shib yuborishibdi. 5ta tilni bilmayman. Rus maktabida o'qiganligim uchun rus tilini bilaman. Keyinchalik televideniyada ish boshlaganimda mukammal o'zbek tilini o'rganishga kirishganman. Endi o'zbek tilini bilardim, shunchaki endi o'sha so'zlashuv tilini va o'sha maktabdan boshlab ingliz tiliga qiziqishim juda ham bir yuqori bo'lganligi uchun aynan o'sha tilga ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim muassasasini tanlaganman. Rus, o'zbek, ingliz tillar, lekin menda to'g'risini aytaman, tajribada shunday bo'lganki, bir marta men o'sha turk tilida ham, ya'ni o'sha turk
Turkiyadan kelgan mehmonlar uchun tadbir olib borganman. Meni singlim o'sha sharqshunoslik institutini bitirganligi uchun meni o'sha o'zbek tilidagi ssenariyimni turk tiliga tarjima qilib bergan va men shunchaki o'qib berganman o'sha turk tilida, lekin turk tilini bilasizmi? Yo'q, bilmayman turk tilini. O'sha ssenariyni o'qib berganman shunchaki deyapman, lekin turkiyalik mehmonlar juda ham xursand bo'lishgan. Men o'sha turk tilida matn o'qiyotganligimni ko'rib va bir marta xitoy tilida ham o'sha yozib berishgan, o'sha matnni o'qib berganman. Va nazarimda o'sha hamkasblarim orasida yoki bo'lmasa o'sha meni ko'rgan odamlar orasida Nilufar Sotiboldiyeva shu 5 ta 6 ta tilni biladi degan xayol shakllangan bo'lsa kerak. Faqat sizni televideniyalarda boshlovchilikda ko'ramiz. Nima uchun serialga tushmaysiz? Chunki menda aktyorlik mahorati yo'q. Menga bo'lgan takliflar rejissyorlardan ham, lekin eplolmaymanda, o'zimni nima deydi, noqulay his qilaman. Noqulay his qilganingizdan keyin o'zingizga o'zingiz yoqmasangiz, tabiiyki o'sha muxlislarga ham, tomoshabinga ham yoqmaysiz. Shuning uchun men o'zimga yoqadigan ish bilan shug'ullanishni xohlayman, yaxshi ko'raman, shuning uchun ham boshlovchilik qilaman. Menda boshlovchilik yaxshi chiqadi deb o'ylayman. Necha yoshingizdan san'atga qiziqqansiz? Yoshligimdan san'atga qiziqardim. O'sha televizordan bir qanaqadir musiqa jarang sochsa, raqsga tushkim kelardi. O'sha qo'shiq kuylashni xohlardim. Yo, san'atga, o'sha musiqaga, madaniyatga bo'lgan qiziqishim yoshligimdan paydo bo'lgan. Ashlechingiz? Ashula ham aytib turaman, endi ovoz ham sal nima deydi, aytmaganim yaxshiroq. Keling, kepta topshirma beraman. Topamiz. Bo'ladimi? Mayli, xo'p. U pishirilmaydi, qaynatilmaydi, xaladiniga qo'yilmaydi, lekin butun O'zbekiston iste'mol qiladi. Bu nima? Bu yeydigan narsami? Yo'q, lekin butun O'zbekiston yeyilmaydi, pishirilmaydi, qaynatilmaydi, lekin butun O'zbekiston iste'mol qiladi. Iste'mol qiladi. Nima, havomi? Yo'q. Suvmi? Yo'q. Butun O'zbekiston iste'mol qiladi. Faqat O'zbekiston iste'mol qiladimi yoki boshqa mamlakatlar ham iste'mol qiladimi? Ya'ni hamma yoq. Butun dunyo demoqchisiz? Butun. Siz farzandlaringiz ham? Meni farzandlarim ham iste'mol. O'zingiz ham? O'zim ham iste'mol qilaman. Nimani iste'mol qilaman? Xavotsam yo'q deyapsiz. Lekin olsam, hozir etsam, voy, o'shami deysiz. Azgina mundo nima qilaring, turtki beribvaringchi. Qarang. Butun O'zbekiston, butun davlatlar iste'mol qiladi va chaqaloqlarimiz ham iste'mol qiladi. Sutmi? Sut, ona suti. Ona suti. Ya'ni ikkinchi ham qarang, yomg'ir yog'yapti. Lekin o'sha birinchi topishmog'ingizga ozgina bir nima deydi, bahslashadigan joyim bor. Hamma chaqaloqlar ham ona sutini emmaydi, bilasiz-a? Onaga sut kelmasa, unga o'sha sun'iy ravishdagi oziqalarni berishadi. Shuning uchun butun dunyo deyishingiz biroz noo'rin nazarimda. Keyin ikkinchi topishmog'imiz ham yomg'ir yog'yapti. Bir inson uyga kirsa, sochi quruq. Soyaboni bo'lgan inson? Yo'q, soyabon yo'q, kepka yo'q. Kepka yo'q, lekin boshi quruq, yomg'ir yog'di. Ko'chada yomg'ir yog'ib kirdi. Nima, u inson kal bo'lganmi? Kal bo'lgan. Baribir boshga yomg'ir tegadi-yu, quruq bo'lmaydi-yu. Quruq kirgan. Soch quruq demoqchisiz-a? Xo'p. Xonandamiz borlar, ashulachamiz, ashulachi Yorqinxo'ja Umarov. Siz zo'rsiz, ota. U ham zo'r. Yorqin, men zo'r bo'lsam, Yorqinxo'ja mendan ham zo'r. Shu narsani aytib o'tib ketaman sizga. Aldama meni ko'rsatuvga chiqqaningizda Yorqinxo'ja Umarov bilan tortishib qolgan ekansiz. Hozirgi kunda aloqangiz yaxshimi? Yo'q, men Yorqinxo'ja Umarov bilan tortishmaganman. Men bo'lgan voqeani aytib berganman. Yorqinxo'ja Umarov o'sha navbatchi guruh sifatida ishtirok etayotgan to'ydan bir ro'yga ketib qolganlar. Keyin nima uchun ketdingiz deganimda, bir ro'yim borda, nima uchun ogohlantirmadingiz boshlovchilarni deganimda, sizni ma'murim ogohlantirish kerak edi degan. Keyin men unaqa bo'lmaydi, navbatchi san'atkorlar baribir boshlovchilar bilan birga hamkorlikda ishlash kerak, agar shunaqa rejangiz bor ekan ogohlantirib ketsangiz, biz shunga qarab e'lonlarni qilardik deganimda, opa siz zo'rsiz deb menga gapirgan bo'ldi. Men shundan keyin o'sha Yorqinxo'ja Umarov bilan bu bahs munozarani davom ettirishni hojat yo'qligini tushunganman. Yo, keyinchalik to'yda ko'rishamiz, salomini berib men ham ali olib yuraveramiz. Agar sizga imkoniyat bo'lganda, inshaalloh bo'lsin, chet eldan, Turkiya deylik yoki boshqa davlatlardan boshlovchilikka, to'ylarga chaqirsa borarmidingiz? Meni chaqirishadi shundoq ham. Men boraman. Televideniyalarga.
Endi televideniyadan hal taklif bo'lmagan-u, lekin o'sha to'y tadbirlariga taklif etishgan. Endi ko'ramiz. Agar real taklif bo'lsa, men realist insonman-da, ya'ni yo'q narsani orzu qilmayman. Real taklif bo'lsa, keyin o'ylab ko'rishim mumkin. Ya'ni o'sha taroziga qo'yaman, u taklif menga nima beradi-yu, hozirgi bor narsam nima beradi? Ya'ni o'sha taklif uchun hozirgi bor narsamdan voz kechishimga arziydimi? Agarda arzisa, albatta taklifni qabul qilaman. Eng katta orzuingiz nima? Bilasizmi, insonni har bir o'sha hayot o'tib borar ekan, har birta davrlarga bo'ladigan bo'lsak, o'sha davrni o'zining orzusi bo'ladi-da. Ya'ni inson o'sha yoshlikda bir nimani orzu qiladi, keyin o'sha orzusiga erishgandan keyin, keyin o'sha katta bo'lgandan keyin qanaqadir bir orzularini, maqsadlarini oldiga qo'yadi. Undan erishgandan keyin, keyin qolgan maqsadlari bo'ladi. Shuning uchun endi qanaqadir bir olam shumul orzularim yo'q mana. Allohga behisob shukrlar bo'lsin, o'sha barcha hozirgi kunda erishgan natijalarimdan qoniqaman. Qaman faqatgina o'sha o'zim ustimda ishlab yanada mukammalroq ushbu kasbni egallash, o'sha yanada nufuzliroq ko'rsatuvlarni, tadbirlarni olib borish va o'sha shaxsiy hayotda ham o'sha inson uchun eng kerakli bo'lgan, ayniqsa ayollar uchun kerakli bo'lgan o'sha ayollik baxtiga erishish. Farzandlarim yanada ko'proq bo'lishini xohlayman. Farzandlarimni katta qilib, ularning kamolini, baxtini, rohatini ko'rishni orzu qilaman. Inshaalloh. Yoshligingizda va maktab davrida, kollej davrida eng qiziqarli, esda qolarli voqealarni nazar tutyapsiz, lekin aytayapman, men juda ham namunali qiz bo'lganman. Qanaqadir bir ani nima deydi, kulgili vaziyatlarga tushmaganman-u, lekin o'sha adashmasam, 2-kursda oliygohda bitta kursdoshimning o'rniga kirib, imtihon topshirib chiqqanman. Bu kirish imtihoni bo'lmagan, shunchaki o'sha semestrdan semestrga o'tish imtihonlari bo'lardi va bir kursdoshim o'sha turmushga chiqib, homilador bo'lib, darslarga muntazam ravishda qatnasha olmaganligi uchun o'sha imtihonga tayyorgarlik ko'ra olmagan va o'sha atchisleni bo'lmasligi uchun o'rniga kirib imtihon topshirib chiqqanman. Shu narsa esimda qolgan. Eng ko'p qaysi kitoblarni o'qiysiz? Menga o'sha qanaqadir filosofona, psixologik kitoblar yoqadi, romantik janrdagi kitoblar yoqadi. Ya'ni o'sha kitobni o'qib, o'zingiz uchun bir nimani olasiz, qandaydir bir xulosa qilasiz. Qolaversa, u kitob sizni asabiylashtirmaydi, sizni nima deydi, napreženiyada ushlab turmaydi. Shunchaki o'sha kitobni o'qiganingizda miyangiz ham, ruhingiz ham dam oladi-da. Shunaqa kitoblarni o'qishni yaxshi ko'raman. Biz yoshlar jurnalistlarga sizni fikringiz. Mana fikrim siz haqingizda, agar shaxsan mana sizni oladigan bo'lsak, hozir kunda siz bilan gaplashib turibman. Misol uchun men agarda shunaqa intervyu olsam, mana bu intervyum uchun menga ikki baho qo'yishardi va mani o'sha televideniyadan chetlatishardi. Chunki men nima deydi, ustoz ko'rganman va bunga juda ham minnatdorchilik izhor etaman, behisob shukr deb qolaman. Yosh jurnalistlar avvalambor ustoz ko'rish kerak-da. Chunki hozir mana blogerlik, o'sha internetda, YouTube tarmoqlarida shunchaki bir videoni olib, uni joylashtirib, o'sha layklar, prosmotrlar yig'ib, mashhurlikka erishish ommalashgan-da va yoshlarimizga shu narsa ko'proq yoqyapti. Ya'ni kim shunchaki o'zining ustida ishlamasdan mana shu videoni qo'yib, prosmotrga ega bo'lish mumkin. Lekin bilasizmi, baribir o'qish kerak. Baribir inson o'sha professionallikka intilish kerak-da. Jurnalist bu avvalambor o'sha madaniyatni targ'ib qiluvchi inson va agarda hozir ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, men adabiy sof tilda gaplashyapman. Siz baribir o'sha Toshkent shevasiga yo'l qo'yyapsiz. Hattoki o'sha aktyor aktrisalarimizni, san'atkorlarimizni familiyalarini aytganda ham xatoliklarga yo'l qo'ydingiz. Endi xafa bo'lmaysiz, men ochiqchasiga gapirishga odatlanganman. Shuning uchun o'qish kerak avvalambor va nima deydi, qonun qoida baribir bor-da, mana shu qonun qoidaga rioya qilish kerak. Baribir nima deydi, madaniyatli inson, o'qimishli inson, ziyoli inson ajralib turadi va uni o'sha ta'lim tarbiya ko'rganligi baribir bilinib sezilib turadi. Mana shunday insonlar bilan gaplashganingizda mazza qilasiz-da, dunyo qarashni kengaytirish kerak, ko'proq kitob o'qish kerak. To'g'ri, yoshlarga yoqmaydi, menga ham paytida shunaqa gap gapirishganda menga ham yoqmasdi. Bu kattalarni gapiradigan har doimgi gapi, o'qish kerak, kitob o'qish kerak. Lekin mana vaqt o'tgandan keyin haqiqatan ham shu gaplarda juda bir katta ma'no borligini o'zim uchun anglab yetdim. Yosh jurnalistlarga menga bitta yoqadigan tomoni, yosh jurnalistlar doimo yangiliklar
uchun ochiq, qo'rqishmaydi. O'sha biz ba'zi bir paytlarda o'sha endi shu sohaga kirib kelyotganimizda biz uchun chegaralar bor edi-da. Hozir sizlar uchun shunaqa chegaralar yo'q. Bizning o'sha kiyimimiz, soch turmagimiz, makiyajimiz, o'zimizni qanday kadrda tutishimiz juda ham shunaqa narsalarga ahamiyat berishardi. Hattoki mana shu narsalarda biz xato qilsak, lavhamizni olib tashlashardi, ko'rsatuvimizni efirdan olib tashlashardi. Mana shunaqa narsalar oldim. Badiy kengash degan narsa bo'lardi-da, ya'ni o'sha xud sovet bo'lardi. Mana shu xud sovetdan o'tmasangiz, sizni ko'rsatuvingizni lavhangizni efirga uzatishmas. Mana hozirlarga hech qanaqa xud sovet yo'q, o'zingizlar xohlagancha qo'yyapsizlar. Bu narsa yaxshi. Ya'ni kim intilish bor, qanaqadir bir yangilik yaratmoqchi, lekin mana shu yangilik ham o'sha qoidasi bo'yicha bir chiroyli, madaniyatli qilib yetkazsangiz, bu sizga faqatgina plus bo'ladi, muxlislaringiz soni ortishiga sabab bo'ladi. Qolaversa baribir madaniyatli inson aytganimdek qanday zamon bo'lishidan qat'i nazar, mana hozir aytamiz, zamon o'zgaryapti, trendlar o'zgaryapti, lekin madaniyatli inson qanday zamon bo'lishidan qat'i nazar hamisha nufuzga ega bo'ladi, obro'-e'tiborga ega bo'ladi. Rahmat, shunchalik sizni to'g'ri tushunaman. Ustozsiz. To'g'ri tushunmasdan ilojingiz ham yo'q, to'g'ri tushunmasdan ham ilojingiz yo'q. Albatta, o'qish kerak. Siz ko'pincha to'ylarda bo'lasiz, xizmatlarda, davlat xizmatlarida bo'lasiz. Farzandlaringizga shirin-shirin ovqatlarni pishirib berasizmi? Ya'ni uy bekasi sifatida qandaysiz demoqchisiz? Yo, uy bekasi sifatida zo'r, xuddi qanday zo'r boshlovchi bo'lsam, shu darajadagi zo'r uy bekasi emasman. O'sha imkoniyat bo'lganda haqiqatan ham o'sha tadbir bo'lmasa, o'sha farzandimni o'zim, bitta farzandim bor hozircha. O'sha maktabidan olib, birgalikda qayerlargadir agar xohlasa, yaxshi ko'radi, qanaqadir bir joylarga borib, masalan, parklaganmi yoki bo'lmasa o'sha ko'ngilochar joylarga borib vaqt o'tkazib, keyin albatta uyga kelib, bir tansiq taom tayyorlab, hozir qizim katta bo'lib qolgan, ancha o'zi ham o'sha yonimda turib, birga menga yordamlashib, qanaqadir o'sha birgalikda jarayonni amalga oshirsak, ko'proq yoqadi. Endi harakat qilaman, imkon boricha, lekin ming afsus, bunga har kuni ham imkoniyat bo'lmaydi. Hammada bo'ladi. To'rtta yomon ko'rgan aktyor aktrisalaringiz. Yo'q, menga bunaqa savolni bermang. Men bu savolingizga javob ham bermayman. Hammada bo'lmaydi bu narsa. Siz hamma uchun javob bermang. Mayli, endi ular yomon ko'radimi, yaxshi ko'radimi, bu ularning shaxsiy ishi. Men unaqa nima deydi, kim bilandir ana nima deydi, shu yomon ko'radigan darajada unaqa bir qanaqadir yomon munosabatda emasman. Agar o'sha inson menga yoqsa, men u ijro etgan rol ijro etgan kinofilmlarni, shu seriallarni tomosha qilaman. Yoqmasa, tomosha qilmayman, bo'ldi. Muxlislaringizga tilaklaringiz va ko'rsatuv haqingizdan o'z fikringizni bersangiz. Ko'rsatuv haqida fikrimni aytdim. Tayyorgarlik ko'rmagansiz, sayoz. Ishlashingiz kerak o'z ustingizda. To'g'risini aytaman, nima deydi? Vaqt o'tgandan keyin o'zini hurmat qiladigan inson o'zini vaqtini ham hurmat qiladi-da. Mana bugun siz bilan ketkizgan vaqtim uchun men to'g'risi qaysidir ma'noda achindim, chunki vaqt mazmunli o'tkazilishi kerak. Mayli, endi sizning faoliyatingizga bugungi intervyuimiz qanaqadir bir ijobiy ta'sir qilsa, men xursandman. Men nima deydi, shu sohaga qiziqqaningiz uchun, meni faoliyatimga qiziqqaningiz uchun sizga rad javobini bermadim, lekin mukammal tayyorlanishingiz kerak. 3 oydan telefon qilaman. O'shancha mukammal tayyorlanishingiz kerak. Men sezdim-da, o'zi ovozingizdan sezdim juda yoshligingizni va hali bu bola o'sha men bilan muloqot olib borgan paytingizda men sezdim. Bu bola hali unaqa jiddiy intervyu olishga tayyor emas deb tushunasizmi? Shunchaki ko'chada o'tib ketayotgan odam ham menga hozir siz bergan savollarni berishi mumkin-da, lekin siz jurnalistsiz. To'g'rimi? Siz aynan jurnalistlikka da'vogar insonsiz. Ushbu nomga, ushbu maqomga loyiq bo'lishingiz kerak. Xullas, ko'rsatuv haqidagi fikrim shu. Muxlislarga esa tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilamoqchiman. Mana shunday go'zal damlarda, mohir Ramazon tashrif buyurgan paytda siz bilan ko'rishdik. Hammaga muborak bo'lsin deymiz. Qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimiz o'z dargohida qabul bo'lsin. Hammaga sabr, kuch-quvvat va oilalardan fayzu baraka armasin deb qolaman. Sizga rahmat kelganingiz uchun. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Xudo xolisa televideniyaga chaqiramiz endi sizni. Televideniya deyilmaydi, televideniya deyiladi. Birinchi navbatda yo'q, televideniya deb noto'g'ri aytasiz. Televideniya so'zga to'g'ri urg'u qo'yishni o'rganing. Televideniya. Jurnalist inson xato qilishga haqqi yo'q. Siz shunaqa gapirishingiz kerakki, sizni gapirayotgan nutqingiz boshqalarga o'rnak bo'lishi kerak. Televideniya degan narsa yo'q, televideniya bor. Xo'p. Shu. Bugungi yulduzli suhbatimiz aziz mehmoni Nilfarxon Sotivaldiyeva mehmon bo'ldilar. Rahmat kelganlar uchun. Yana bir bor hammalarni Ramazon roza oyingiz muborak bo'lsin. Keyin ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.